Ha, jo'raboshi, bu gashta jo'ralar ko'rinmaydimi? E, gashta jo'ralar ham kelmoqchi edi. Kelib qoladi shekil. E, ana, ana, ana kelishyapti. E, kelinglar, ey, kelinglar. Mana keldik, biz ham keldik. Jo'ralar, qani jillardan to'rga. Jo'rabosh bizdan oldin kelib. Qani, jo'ralar kiringizlar. Aka, uka, yoru jo'ra yig'ildilar gashtakka, yig'ildilar gashtakka. So'yib uloq echki taka, yig'ildilar gashtakka, yig'ildilar gashtakka. Davramizda bazm bo'lar, o'yin bo'lar, nazm bo'lar. Ko'p hazillar hazm bo'lar, qo'shilinglar gashtakka. Qo'shilamiz gashtakka. O'ynab o'ynab tering og'ar, bu o'yinlar ko'pga jag'ar. Hey jo'ralar, xordiq chiqar, qo'shilinglar gashtakka. Qo'shilamiz gashtakka. Davra guli jo'ra boshi, halol bo'lsin jegan oshi. Birlashdi jo'ralar boshi, qo'shilinglar gashtakka. Qo'shilamiz gashtakka. Bugun bo'libdi anjuman, go'yo ochildi gul chaman. Poyingga gullar chachaman, qo'shilinglar gashtakka. Qo'shilamiz gashtakka. Ol gashtak, yana gashtak, o'ynab kulsang yana gashtak. Ol gashtak u ana gashtak, o'ynab kulsang yana gashtak. E, belli belli. Jo'ralar, qani jo'ra boshi bitta ominni tortib bering endi. Qani hamma joylashib oldimi? Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Hamma mana shu rayonga o'xshab elning, xalqning rozichiligini olib yursin, hammani to'ylarga yetkazsin. Amin. Allohu akbar. Mana kelib oldi jo'ralar endi. Rahmat. Qurban, Qiz olish kerak-ku. Qo'ysin. E, Rahimjon. Bugun bir tayyorgarliklar boshqacha-ku. Dasturxonni rosa zo'r bezatibsiz-da. Xo'p, ajoyib. Absamad aka, shu anchadan beri shu niyat qilib yuruvdim. Ha. O'tgan safar gashtak jo'ralar siznikida jeb keldi. To'g'ri, to'g'ri. Ha, bu safar menikini bir jeb ketingizlar, shuni o'g'lar aka. Ahmad, nimaga jim o'tiribsan ey? Nimasini aytay, jo'ra, nimasini aytay? Oydan olsang oy bo'lmas, toydan olsang toy bo'lmas deydi. To'ladan imorat bo'lmas, bo'ladan og'ayin chiqmas degan naql bor deysizlar-ku. Ahmad aka, tinch chiqma. Nima buncha hasrat qilasiz? Narzul akani aytaman-da. Nima qildi? Amal qara, kecha to'yda ham yo'q edi. Bugun mana gashtakda ham yo'q-da. Nima gap bu? Shuda kelsa bo'lardi. Jo'ralar. Maqsimning uzri bor. Menga aytib ketuvdi. Aka, to'yingizga kelanmasam ham, gashtangizga yetib kelaman deb safarga ketgan, sayohatga. U yetib keladi u. Bir so'zli yigit u yetib keladi. Har doimgida, har galgida yana sayohatda. Tarafini olavermang aka. Ye, mana o'zi ham kelyapti. Ana kelib qoldilar kishim sayohatdan. Ana. Ye, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jo'ralar, hormangizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling Maqsum, keling, ey, o'ting. Rahim aka, mana to'yanani qabul qilmang endi mana, to'yanani qabul qilmang. Bu to'yana hammanikidan ziyod bo'ldi-da Maqsum. To'g'ri. Qani Narzulla aka, bu jegan ichganingiz o'zingizniki. Bu ko'rgan bilganlaringizdan bir gashtak jo'ralarga bir gapirib bering qani aka. Qani jo'ralar nimasini ayting, nimasini gapirib bering. Men ko'rgan oldingi sayohatlardan hozirgisining osmon bilan yercha farqi bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi, to'xtang shu yerda. Jo'rabosh, nima o'jib o'tiribsiz? Kech kelgan odamga oldin bir jarimamiz bo'g'ichidi. Ha, gapiring bu narsa deng, bo'lmasa hamma sayohatini gapirib qo'yadi bu kishim. Shunday. To'g'ri aytasizlar gashtak jo'ralar. Mana shu gashtakka kechikkanga jarima deb kelishganmiz. Mana ilgari belbovdan burama qilib darra urardik kechikkanga. Endi mana shu bo'zadan to'ldirib quyamizda bitta ko'taradi. Undan keyin nima gapi bo'lsa eshitamiz. Mana bo'zadan quyinglarchi, shapirib quyinglarchi, chayqab chayqab chatqonga ber. Shapirib shapirib shadmonga ber. To'rda o'tirgan Maqsumga ber, o'zing ishda menga ber. Qani quychi. Qani qani qani. Endi chiqarganda Maqsum to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Ay endi so'zlang. Ha, eshitay, qani, qani bir boshda gapirib bering. Boshda, ana endi so'zlang. Bundan bordim qilich mozor, jo'li rosa qildi bezor, qaytishda dil topdi ozor, dedim shunday el bor ekan. Hay hay bekorga borsan, borib ovora bo'lsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan. Eshaklarga ortib pilak, eru xotin suvga halak, u yerdan ham topdim darak, so'rsam eli savrik ekan. Hay hay bekorga borsan, borib ovora bo'lsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan. Qo'ytosh degan xo'p katta el, odamlari ham kichik fel, suv loyqa go'yo kisel, suv talash navbat bor ekan. Hay hay bekorga borsan, borib ovora bo'lsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan, sarson bola nodon bola, hay hay momangni ko'rsan. Hey, hey, jo'ralar, ey. Bunchalik emasdi endi. Ha, bilasizlarmi? Dalalardagi polizlarni, buni bog'larni, buni egilgan eginlarni ko'rib bir ko'zing quvnaydi. Ja, unchalik emas. Xudo xolasa, bizning elda ham rizqi ziyoda bo'ladi doim. Ola. Mana masalan, Ahmad 15 yildan beri masar ega berib, o'zi bir Moy polvon degan laqab topib o'tirdi. Nima deyapsiz? Men tushunmadim. Men nima deb qo'ydingiz hozir? Mana endi hozir 2 yildan beri no'xat egib, suvga jibitilgan no'xatday ishib o'tiribdi. Ey. O'zingizni bilib oling, o'zingizni. Jo'ralar, bir narsa dengsizlar. 7-8 yildan beri o'zi ham piyoz egay berib, o'zi ham achigan piyozday bo'lib ketdi, to'g'rimi? Mana bir yildan beri kartoshka shalg'amni egib, o'zi ham kartoshka shalg'amday qizarib qoldi. Ahmad jo'ra, u ham mayli, uni qo'ya turing. Mana Absamat akani oling, Absamat akani. Har yili mana bo'sh joylarga shaftolini ekay berib, shaftoli qoqidek qotib qoldi. Va u ham mayli, Ahmad, u ham. Uni qo'yib tur. Mana 2 yildan beri pista bodom ekaman deb, o'zi ham bu pista bodomday mahkam bo'ldi qoldi. Mayli, pista bodomday qatsa qotib turaveray. Qoplang, Absamat aka, qoplang. Sahobning o'zi ham ana emas. To'g'ri, to'g'ri. Har yili tomorqasiga ham, issiqxonasiga ham bodringni ekaverib, o'zi ham bodringday jip-jimishga bo'ldi qoldi. Mayli, bu yerda bunday qarasam Doniyor ham o'tirgan ekan, qaranglar. Har yili Doniyor ham xashak pichanga cho'ponlar bilan zayak tashlar, bilasizlarmi? Bultur o'zi bu yerda ekib, balada qo'shni qishloqlarga eksport qila boshladi. Ey jo'ralar, ey. Shashmangsizlar. Xo'sh. Bizning bedalarni jeb, tog'da otlar kishnab, ko'pkarda oliy o'rinlarda olib yotibdi. To'g'ri, to'g'ri lekin. Qolaversa, Yevropaning siyirlari bizning bedalarni jeb hayratda qolib yotibdi-da. Men qarang, Ahmadboy. Xalqimizda yana bitta gap bor jo'ra. Eshtalik. Otqa bersang, beda ber. G'achur-g'uchur chaynasin. Undan keyinchi. Qizni bersang, joshqa ber. Beda poyada o'ynasin. Otga bersang beda ber, g'achur-g'uchur chaynasin. Otga bersang beda ber, g'achur-g'uchur chaynasin. Qizni bersang joshqa ber, quvalashib o'ynasin. Qizni bersang joshqa ber, quvalashib o'ynasin. Yo, aha, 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 yo, aha, aha, aha. Zarg'altaq aytar sonim yo'q, bo'g'izlasang qonim yo'q. Zarg'altaq aytar sonim yo'q, bo'g'izlasang qonim yo'q. Hamma qushdan kichikman, ucharga holatim yo'q. Hamma qushdan kichikman, ucharga holatim yo'q. Ya aha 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 ya aha aha aha. Qayrag'ochning qamchisi qalampirday achchisi. Qayrag'ochning qamchisi qalampirday achchisi. Badanimni kuydiradi kampirimning chimchisi. Badanimni kuydiradi kampirimning chimchisi. Ya aha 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 ya aha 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 ya aha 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 ya aha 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 ya. Ey jo'ralar, mana gashtagimiz ham qizib boryapti borgan sari, lekin nima bo'lgan taqdirda ham men Rahimjon akaga qoyil qolib ketdim. Nimaga, nimaga? Ey, bilasizlarmi? Ha, bu kishim bir o'q bilan ikkita quyonni urayapti-da. Yo'q, qaranglar. Ham xizmat oshi, ham gashtak bazmini bitta o'q bilan urib, bizga nishonlab beryapti. Buni qaranglar. Hoy jo'ra, ikki emas, uchini uryapti, uchini. Hali u yoqda betachar bo'lib yotibdi. Oy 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 oy. Hali bu uchtasi ekan. Yanagi navbatda to'rttasini bitta qurib oling. Rahim aka. Ana ayollar kelyapti, betachardan o'qilsa, ungacha biz o'zimiz ana hovliga so'riga chiqib bir o'tiraylik. To'g'ri, nima deysiz?